Ko'chani oxiriga keldim. Diditdinchi? Didit. Uyga bo'lmasa. Bilmayman, ajrashaman, jonim. Hey! Nima ajrashaman deyapsanlar? Mana meni gapini eshiting, rais buva. Rais buva, mani dugonalarim, erlar, xotinlariga gelik sovg'a qilyapti. Mani nimam kam? Siz dadangiz velimiymaga gelik miymoqchimisiz? Ali, ha, xotin. Ovqat chuchvara qil. Chuchvara. Bo'pti. Va Jennifer Lopez, sizga bitta savolda, mo yeringiz ust boshlarini qachon dazmol qilgansiz? O, yuzi bilan patsvet bo'lib qolibdi. Davay uyga kiramizda hozir bolalarga yaxshi qarab, yerda duo qilib o'tiramiz. Tushundingizmi? Davay, bigon bilan zangilib bo'ling. Kimsiz o'zi siz? Bizga aql o'rgatasiz, ey chol. Yopi hozir, oldimga tashay, tez. Qo'yib yuboring siz ham, jonimga tegib ketdingiz. So'zlarim yetib bormagan qalblarga achinmadim. So'zlarimga achindim. Reazor, Stopi. Barsa zo'r Reazor deb tortishasanlar. Bir-biri bilan itmishib bo'lasanlar, o'ldirib qo'ygida istoriyalar qo'yasanlar. Hozir Mbappe kelyapti-da, Samandarjon meni deb tortishyapti deb Ispaniyadan kelyapti-da. Mana keladi. Sen Barsa zo'r deyapsanmi? Ha, bo'pti, Barsa zo'r. Sen Reazor deyapsanmi? Reazor. Bekallarni 5 tasini aytishdi. Tur yo'qol nariyoqqa. Ana Rashford kelayotgani ham yaxshilikka bo'lyapti. Zo'r bo'l. Yozda issig'ida Flavis ketadi-da, ko'z tegmasin. O'zbekistonda Luboy hududida bor. Mana shu Flavisning nokligichi o'ta mo'tadil chiqqan. Subtropik mamlakatlardan ham top bo'lmaydi. 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti. Otasiga rahmat ixtiro qilgan odamdi. Bekarga yil brendini olmaganda bu Flavis. Va mahalla obodonchiligiga qarab, sozog'oniga sous qilaman o'ma. Jonginam yuraverdi. Beparosat. Seni itar ekan. Kim? Dang.